Salam dostlar. Badul Hackers kanaliga xush kelibsizlar. Demak, kanalga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Like va subscribe bilan bizni qo'llab-quvvatlaysizlar. Taqdim etadi. Do'stlar, bugun mana bu rasmda ko'rib turganlaringizni obunachimizni taklifiga binoan Sketchwarda mana bunga o'xshagan bitta loading tugmasini chiqarishni o'rganamiz. Do'stlar, mana xuddi shunday bo'ladi. Do'stlar, pastda turgan Telegram kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar degan umiddaman. Sizlarga ham nima deb kerak bo'lsa, bemalol kommentariy yozinglar, iloji boricha topib berishga harakat qilamiz do'stlar, demak. Boshladik. Birinchi bo'lib yangi programma sahifasini, yangi proyekt yaratishni o'rganamiz, ya'ni tumanlov zagruzka. Bu raddi. Demak, bezilar nima qilishni mumkin o'zlaring. Demak, do'stlar, mana bunday qilasizlar. Birinchi bo'lib linear olamiz. Yana bitta linear olamiz. Do'stlar, linear. Bunaqasini. Ikkinchisini. 180. Bunaqasini ham. 180. Endi o'lchamga qarab o'zlaring bemalol to'g'rilab olishlaring mumkin. Aha, o'rtaga keldi. Endi buni ham ichidagisini ham gravitisini o'rtaga keltirib olamiz. Ichiga bo'lsa bitta tekst qilib qo'yamiz. Do'stlar, like bosish uchun tugaydi. Tekst yozib, sizga oson shartlar lekin faqat bitta foydasi yozib qo'yamiz. Endi do'stlar, biz image kerak bizga. Collection'da. Mana xuddi shunaqa, mana shunaqa, shunga o'xshagan rasmlarni Telegram kanalimizda yuklab olishlaring mumkin do'stlar. O'zlaring xohlasalaring agarda. O'zlaringda ham bo'lsa endi yaxshi bo'ladi. Demak do'stlar, mana o'rtasida yo'llanayotganini aytmoqchi, IDsini o'zgartiramiz. Kerak bo'ladi, o'zgartirishim bizga chaqirib kirmadi uchun. Shunaqa qolamiz do'stlar, demak. Mana bu e'tibor beringlar do'stlar, mana bu yerda background turibdi. Mana bunga adashtirib yubormaysizlar deb bunisini yozasizlar. Mana bunisi background. Orqasiga rasm. Mana xuddi shunday bo'ladi. O'rtasida text view bor. Text view'da text ham qora, orqa fon ham qora bo'lsa bo'lmaydi. Shuning uchun text rangini oq. Mana xuddi shunday bo'ldi do'stlar, demak. Linear bir turibdi mana. Katta linear, mana rasmni orqa foni qora bo'lgani uchun mana bu yerlarni ham qora qilishimiz kerak. Shuning uchun mana qora qildim, mana xuddi shunday bo'ladi, chiroyli bo'ldi manimcha. Ajoyib.com. Endi esa biz programmani ichiga qo'ysak, bo'lsa ham bo'laveradi. Undan oldin men yangi ekran. Shuni ko'rsatishni har kimki yomon bo'lsa, jazo topqusidir. Do'stlar, mana shunchalik bo'ladi. Endi esa biz mana bu yerga o'tamiz, kompaniyaga. Nima desa bo'ladi? Uchta kompaniya yaratishimiz kerak bo'ladi. Faqat hammasi timer, uchta timer kompaniya. Bo'ldi, mana hozircha bloklar kerak emas ekan. Demak, kompaniya yaratishdan oldin mana bu yerga kelib, hozir
do'stlar blok yaratar ekanmiz bizda. Lot 1 degan bitta blok yaratamiz. Shunday bo'lishi kerak do'stlar. Hozir video to'xtatib, balki qani to'xtatmasdan bir o'zimdan qasr quribman. To'zib ketdi shu. Sharat blok deylik. Shu yerga mana bloklarim mana xuddi shuni do'stlar. Ulashaman. Sizlarga ham. Lot 1 birinchisi. Blok name lot 1. Ana siz video ko'rgan siz shu kerak sizga. Mana xuddi shunday. Demak bo'ldi shuni yozamiz. Demak do'stlar. Model hakkash yozamiz. Regeneration hozirgina mana rasmini mana shu rasm turgan bo'lsa do'stlar, mana bizniki bo'ladi, mana. Mana bu demak mana bo'ldi. Yakunlandi. Mana do'stlar. Bo'ldi, bizniki chiqdi. Mana shu naqa va lot 1. Mana shu yozuvda turgan bo'lsa, yuklab olishlaring mumkin bo'lmaydi. Hatto tushunganda ham qiynayverasiz. Hozir do'stlar lozim. Turinglar, demak, hozir sizlar ham yuklab olasizlar, demak, tushunib. Mana bunday dollar, mana bu yuklangan dollar. Bo'ldi do'stlar, demak mana shuni yozasizlar, lot 1. Agar mana shu rasmdagi nima chiqmasa,
agar shu rasmdagi narsa chiqmasa, sizlar Vodil Hackers deb yozasizlar. Shunda chiqishi mumkin. Demak, do'stlar, bo'ldi, chiqib ketamiz. Ha, bo'ldi. Videoga qaytadigan bo'lsa, mana xuddi shuni qayta qilib yozamiz. Do'stlar, bo'ldi. Vlad1'deki blogimiz tayyor. Not video tamiz. Vlad2'ye. Mana shunday qilib. Timerga Vlad1'ye qo'yamiz. Qo'yganiga nam 2. Xuddi shunday qilib yozamiz. Demak, do'stlar, mana videoda 10 sekundcha kutib turaman. Mana screenshot qo'yishlaring mumkin. Xuddi shunday qilib yozasizlar, keyin o'zlaringiz o'rgan olasiz do'stlar. Keyin Proga kiramiz. Prog, mana Progdan Prog sal ko'proq. Mana Proga shunday qo'yamiz. Nambarga Proggni qo'yamiz, timerga Progni qo'yamiz. Osmos.tv qo'yganlariga bo'lsa. Ey gul, seni unutdim, uzib ketdi boshqalar. Mana endi bunda bir bo'sh qolur. Yuragimga toshqalar. Qo'ygan yo'g'im intent. Intent uzib ketdi boshqalar. Mana endi sevgi. Do'stlar, yuragimga toshqalar. Oq bu toshlar og'ir. Mana bu yerga ham hozir bir bitta. Qoriydi jonim og'rir. Mana shu chiqqanda ko'rsa. Bir kun ko'rib, mana bu ko'rsa. Besh o'rtgan menim. O'zingni butun yerga hamma bo'lib yo'qoldi. Tanidim tosh yo'ldagi izingni. Besh o'rtgan menim. Keting burib yuzingni. Aki mana bu yerda. Shukr qildim o'rningdan bu dunyoda boringa. Salom sevgi azobi, foq bevafo yoringa. Shukr qildim o'rningdan bu dunyoda boringa. Yeni programma nuro chiqish uchun bu yerga tekst yuboramiz. Mana xuddi shunday. Далеко на третьей поезда, только мама лишь одна ждет тебя всегда.
Снова день, снова ночь, мысли прочь в эту ночь. Мать не спит день и ночь, снова ждет сына дочь. Пусть не гаснут никогда все звезды только для тебя. Да, я сын не самый лучший, но я лучший для тебя. Шаг за шагом, год за годом, гордость и полна душа. И отрывки этих строчек покорят сердца. Для кого-то мама счастье, для кого-то лишь слова. Пусть искра сердца сияет, что не гаснет никогда. Снова уезжаю из родного дома я. Снова вдаль дорога мчится. Подожди меня, да пусть уносит далеко. У нас эти поезда, а мама лишь одна ждет тебя всегда. Снова уезжаю из родного дома я. Снова вдаль дорога мчится. Подожди меня, да пусть уносит далеко. У нас эти поезда, а мама лишь одна ждет тебя всегда. Канак сэлла корайып сөйлүгөн раң болобу? Нет моментов прекрасней видеть улыбку из басни. Знать и верить, что ты можешь путь свой сам пройти. Спасибо за все, меня и понесло. Спасибо тебе, повезло же мне в судьбе. Печаль пусть уйдут навсегда в больной приют. Дожди снова льют, пламя лишь уют. Я прошу об одном, все плохое страшным сном. Мать мою береги и всех матерей земли. Снова уезжаю из родного дома я. Снова вдаль дорога мчится мама. Жди меня, да пусть носит далеко. Нас эти поезда, только мама лишь одна ждет. Har kimki vafo qilsa vafo topmoqsidir. Har kimki jafo qilsa jafo topmoqsidir. Yaxshi kishi yomonlik ko'rmagay hargiz. Har kimki yomon bo'lsa jazo topmoqsidir. 80 qo'yaylik. Nahasini bo'lsa. 300. Dela hozirdan beska to'q bo'lmasam qanday chiqib ketib. Thank you.
ana bu line kecha bo'ldi. Telegram kanalimizda bo'lsa, video hajmi ko'payib ketdi. Zato narsalarni o'rganasizlar, do'stlar. To'g'ri. Do'st. Hello, Liner FX degan programmani do'stlar Telegram kanalimizda pastda mavjud turibdi. Ko'rishlaring mumkin. Do'stlar, YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, like, podpiska bosib qo'yinglar. Mana qiziqroq videolar ishlab chiqarishga harakat qilamiz. Bizda premyera. Do'stlar, hozir unutdim, o'zim bilmadim nima kelgan. Ba'zi paytlarda shuni sekin so'rab yuragim to'shib. Mayli, mana do'stlar ko'p turganday. Qarqirasi qizil ko'k, og'riydi jonim. Mana hammasi yaxshi. Ko'p turganday. Ладно, вот давай я. Камень очень. Yuragimga toshqalar, oq bu toshlar og'irdir. Qar qirasi qizil ko'k, og'riydi jonim mo. Tekramizda. Mana aynan turadi. Yaxshi hamas bo'ldi. Mana message hozir esa. Hammamiz bizga chaqir Telegram bo'lsa, va Telegram. Tosh yo'ldagi izingni. Telegramdagi Salon sevgi azobi, bog' bezafoyor yurak tanishuvchi shon